أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 3. سورة Al-İmran Medine'de nazil boğan 200 ayet. Nayet şefkatlik, mehriban Allah'ın isim bilen başlayman. Elif, Lam, Mim. Allah'tan başka hiç mabud berhaq yoktur. Allah hemiş tiriktir, mahlukatını idare qilib turg'uvchidir. Ey Muhammed! Allah sana özüdün ilgirki kitaplarını tasdiq qilguvchi kitapni, yani Qur'onni haq bilan nazil qildi. İlgiri kishilarga yo'l ko'rsatguvchi qilib Tavrat bilan Injilni nazil qilgan edi. Haq bilan botilni ayirg'uvchi kitapni, yani barliq samoviy kitaplarni nazil qildi. Shubhisizki Allah'ның oyatlarini inkor qilganlar oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah g'olibdir, yomonlarni jazolag'uchidir. Shubhisizki osmon va zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. O sizlarni bajjidallarda, yani onanglarning qo'rsig'idagi cheg'onlarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilguvchidir. Ey Muhammed, o Allah sana kitapni, yani Qur'onni nazil qildi. Onunda muhkam, yani ma'nosi ochiq oyatlar borki, ular kitapning, yani bütün Qur'onning asosidir. Yani boshqa mutashabih, yani ma'nosi muayyan emas oyatlar bordir. Dillarda agirlik bor, yani gumrohlikqa moyil kishilar fitna qo'zg'ash va o'z ra'yi bo'yicha ma'no berish uchun mutashabbih oyatlarga agishidir. Yani mutashabbih oyatlarni o'z nafsi xohishi bo'yicha tushundirdi. Bundaq oyatlarning haqiqiy ma'nosini faqat Alloh biladi. İlimde toşqanlar aytidi, onunğa ishondik, hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan, buni faqat aql egalari tushunadi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilgandan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib o'tmagan. Bizga dargohingdan rahmat beg'ishlagan. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bakmo beg'ishlag'uchisan. Parvardigorimiz shubhisizki kelishi shaksiz bo'lgan kunda, yani hisob elinadigan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shubhisizki Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Kofirlarning mollari, bolalari Allohning azobi oldida haqiqatan hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ular, yani kuffarlar, do'zaxning yiqilg'usidir. Bu kuffarlarning holi Fir'avn tavallarining va ulardan ilgirkilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Allah'ning azobi qattiqdir. Ey Muhammed, kofirlarga aytqinki, sizlar dunyoda mag'lub qilinsizlar va oxiratda jahannamga to'plansizlar. Jahannam nima degan yomon to'shak. Ey Yahudilar jamoasi, Badrda jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Alloh yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana biri musulmonlarni o'zlaridek ikki barobar ochiq ko'rgan kofirlar guruhidir. Yani Allah kofirlarga qo'rqinch selish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kofirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xolgan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan pul-mollar, arg'umoqlar, chorvalar ve ekinlerden ibaret köngül tartıdığan narsalarning muhabbeti insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dünya tirikchiligida manfaatlanadigan baqosi yo'q shaylardir. Allohning dargohida bo'z qaytadigan go'zal joy, ya'ni jannat bordir. Shuning uchun boshqaga emas, jannatga qiziqish kerak. Ey Muhammad, qavmingga aytqinki, sizlarga ulardanmi, ya'ni dunyoning zibu zinnatlari ve ne'matlardan yaxshi bo'lgan narsalarni aytib beraymi? Taqvodorlar uchun Parvardigori huzurida ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlar bo'lib, ular jannatlarda mangu qoladi. Jannatlarda pok cho'ptilar bor. Taqvodorlar uchun, ya'ni Allohning rizosi bor. Allah bandlarini, ya'ni ularning hamma ishlarini ko'rib turg'uchidir. Ular, ya'ni taqvodorlar, Parvardigorimiz biz shubhisiz iymon etdik, bizning gunohlarimizni mag'firat qilgan, bizni do'zax azobidan saqlagan deydi. Ular, yani taqvodorlar, sabr qilguvchilardir, rostchilardir, Allohga itoat qilguvchilardir.
yaxshilik yo'llariga pul mollarini sarf qiluvchilardir va saharlarda istig'for etuvchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda guvohlik berdiki, uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Farishtalarmi, ilm ahlilarmi shundoq guvohlik berdi. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Haqiqatan Allohning nazarida maqbul din islom dinidir. Kitob berilganlar, ya'ni yahudilar va nasorilar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib ixtilof qilishdi. Ya'ni islomning haqligini, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini ro'shan fakitlar orqali bilib turib, ko'ranmaslikdan inkor qilishdi. Kimki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Alloh uni yaqinda jazolaydi. Alloh tez hisob og'uchidir. Ey Muhammad, agar ular sen bilan din bazasida munozirlashsa, menga agashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim, ya'ni Allohning amriga bo'ysunuvchimiz degan. Kitob berilganlarga, ya'ni yahudilar va nasorilarga va ummiylarga, ya'ni arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degan. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'risa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliq qilish mas'uliyating bor. Allah bandalarini, ya'ni hamma ahvolini ko'rib turg'uvchidir. Allohning oyatlarini inkor qiladiganlar, payg'ambarlarni nohaq o'ltirdiganlar, kishilarning ichidagi adolatga buyuradiganlarni o'ltirdiganlarga cho'qim qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ana shularning dunyo va oxiratdagi amallari bekor bo'ldi. Ularga hech yordam qiluvchi yo'qdir. Kitobdan nasiba berilganlar, ya'ni yahudilarning o'limalarini ko'madingmi? Ular o'z orasida datalash qilishgan ishlar to'g'risida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsa, ularning bir turkumi buningdan yuz o'raydi. Ular haqdan yuz o'rguvchilardir. Ya'ni haqdan yuz o'rish ularning tabiatiga singib ketgan. Bu ularning do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli kuydirdi deganliklari va diniy jihatda o'ydirib chiqargan narsalarning o'zlarini oldiganligi uchundir. Kelishi cheksiz bo'lgan kunda, ya'ni qiyomat kunida ularni to'playmiz. Har bir kishining qilgan ishining jazosi va mukofoti to'liq berildigan, ularga yana azobni ziyoda qilib etish yoki savobni kamaytirish bilan zulm qilinmaydigan shu chaqda ularning holi qanday bo'ladi? Aytqinki, podshohlikning egasi bo'lgan ey Alloh, xohlagan odamga podshohlikni berasan. Xohlagan odamdan podshohlikni tortib olasan. Xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechaga kirgizsan. Shuning bilan kecha kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Jonliqni jonsizdan chiqarasan, jonsizni jonliqdan chiqarasan. O'zing xohlagan kishiga haddi hisobsiz rizq berasan. Mu'minlarni qo'yib kofirlarni vali qilib olmasin. Kimki shunda qiladi ekan, u Allohdan yaxshilik kutmasin. Ularning qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Aytqinki, dilinglardagini mayli yo'shiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah uni bilib turadi. Allah osmonlardagi va zamindagi narsalarni bilib turadi. Allah har narsaga qodirdir. O kunda, ya'ni qiyomat kunida har odamning qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmaslikni, o'zi bilan yomon ishlarning orasida mashriq bilan mag'ribning orasidek uzun masofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalarga mehribondir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga agishinglarki, Allah sizlarni do'st tutadi. O'tganki gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular itoat qilishdan yuz o'rsa, Allah kofirlarni
ya'ni Allohning oyatlarini inkor qilganlarni do'st tutmaydi. Allah haqiqatan odamni, Nuhni, İbrahim avlodini, İmron avlodini payg'ambarlik tanlab, ularni o'zlarining zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildi. O avlodlar bir-biri bilan qondoshdir. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, bandalarining niyatlarini bilib turg'uchidir. O'z vaqtida İmronning ayoli aytdi: "Parvardigorim, men qo'shig'imdagi farzandimni dunyo ishlaridan ozod qilingan holda cho'qim sening xizmatingga atadim. Bu nazramni qabul qilgin. Sen haqiqatan duoyimni anglab turg'uchisan, niyatimni bilib turg'uchisan." O qiz tuqqan vaqtda, "Ey Parvardigorim, qiz tug'dim" dedi. Uning nima tuqqanligini Alloh obdan biladi. O talab qilgan o'g'il ata qilingan qizga o'xshash emas, balki bu qiz ortiqdir. İmronning ayoli aytdiki, "Men uni Maryam deb atadim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana seg'inib, qo'g'landi shaytondan panoh tilayman." Uni Parvardigori chiroyliqcha qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uningga Zakariyani kepil qildi. Yana uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qatam uning ibodatgohiga uni ko'gili kirsa, uning yendi biror yemaklik uchirtadi. O, "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam o Allah tarafidan keldi deydi. Allah haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizlar haddi hisobsiz rizq beradi. Shu vaqtda Allohning Maryamga qilgan in'omini ko'rgan chaqda Zakariya Parvardigoriga duo qilib, "Ey Parvardigorim, menga o'z dargohingdan bir yaxshi farzand ato qilgin. Haqiqatan sen duoni eshitguvchisan" dedi. O ibodatgohida namoz o'qiyotganda farishtalar uningga, "Sana Allohning kalimasi, ya'ni Isoni tasdiq qiluvchi Sayyid, parhezkor va yaxshilardan bo'lgan Yahyo ismli bir payg'ambar bilan xushxabar berdi" deb nido qildi. O Parvardigorim, men qerib qolgan tursam, ayolim tug'utdan qolgan tursa, qandoqmi mening o'g'lim bo'lsin dedi. Farishtalar, "Alloh shunda xohlaganini qiladi. Ya'ni qudrati ilohiya hech narsadan ojiz emas" dedi. O Parvardigorim, menga ayolimning homildor bo'lganligiga bir nishona ato qilgin dedi. Allah, "Sana bo'ladigan nishoni shuki, 3 kungacha kishilarga so'z qilolmaysan. Ya'ni zikr tasbih etishdan boshqa so'zga tiling kelmaydi, faqat ishoratli qilasan. Ne'matimga shukr qilish yuzasidan Parvardigoringni ko'p yod et, kechda at deganda tasbih et" dedi. Farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah haqiqatan seni butun ayollar ichidan tanladi. Seni pok qildi. Seni butun jahon ayollaridan ortiq qildi. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qiluvchilar bilan birga ruku qil. Ey Muhammad, bu sana vahiy qilayotganimiz g'ayb xabarlaridandir." Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzasidan qalamlarni suvga tashlagan chaqda sen ularning yenida yo'q eding. Maryamning kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yenida yo'q eding. O'z vaqtida farishtalar aytdi: "Ey Maryam, Allah sana otining vositasiz Allohning bir kalimasidan to'ralgan bir buvoq bilan xush xabar berdi-ki, uning ismi Maryam o'g'li Masih Isodir. O dunyo va oxiratda obro'li va Allohga yaqinlardan bo'ladi. O beshikdimi, ya'ni buvoqlik chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi, kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi." Maryam, "Parvardigorim, menga insonning qo'li tegmagan tursa, qandoq balam bo'ladi?" dedi. Farishta, "Alloh xohlaganini shundoq yaratadi. Ya'ni ota-ona orqaliqmi va uningsizmi yaratadi. Bir ishning bo'lishini iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi" dedi. Alloh uningga xatni, hikmatni, ya'ni so'z harakati to'g'ri bo'lishni, Tavratni, Injilni o'rgatadi. Uni Bani Isroilga payg'ambar qilib avatadi. U deydi: "Shubhisizki, sizlarga men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarligimning rostligini ko'rsatadigan bir mo'jiza olib keldim. Men sizlarga loydan qushning shaklidek bir narsa yasayman. Ondan uningga puvlayman-da, Allohning izni bilan u qush bo'ladi.
tug'mi ko'rni, baras kesilni saqaytaman. Allohning izni bilan o'liklarni tirildiraman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemakliklardan xabar berman. Shubhisizki, agar sizlar Allohning mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Men ilgari kelgan Tavratni tasdiqlagan holda keldim. Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil ib keldim. Allohdan qo'rqinglar va mening amrimga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening Parvardigorimdir. Sizlarningmi Parvardigoringlardir. Onunğa ibadet qilinglar, bu to'g'ri yo'ldir. İsa ular yani Yahudilardan küfrde çing turib, onu o'ltirish niyatiga kelganligini sezgan chaqda Allah uchun Allohga da'vat qilish yo'lida menga kimlar yordam beradi dedi. Havariyonlar yani onun tavalaridan haqiqiy mu'minlar aytdi, Allah uchun sana biz yordam beramiz, Allohga iymon etdik, guvoh bo'lginki biz bo'ysunguchilarmiz. Parvardigorimiz, sen nazil qilgan kitobga ishondik, payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin. Ular mikr ishlatdi. Yani İsa aleyhisselamni o'ltirmoqchi bo'ldi. Allah ularning mikrini barbod qildi. İsa aleyhisselamni qutqizib osmonga olib chiqib ketdi. Allah mikr qiluvchilarning jazosini obdan berguchidir. O'z vaqtida Allah aytdi: "Ey İsa, men seni ajling yetganda qabzruh qilaman. Seni dargoyimga ko'tiraman. Seni kafirlardan pak qilaman. Yani seni o'ltirmoqchi bo'lgan yomonlarning sharridan saqlayman. Sana ergashganlarni qiyomatgacha kafirlardan ustun qilaman. Ondan mening dargoyimga qaytsizlar. Sizlar ixtilof qilishgan ish, yani İsa'ning ishi ustida oranglarda men hukm chiqaraman. Kafirlarga bo'lsa, dunyo va oxiratda qattiq azob qilaman. Ulardan Allohning azobini to'sadigan hech madadkor bo'lmaydi. İman etgan ve yaxshi amal qilganlarga kelsak, Allah ularning qilgan yaxshi amallarining ajrini to'liq beradi. Allah zolimlarni do'st tutmaydi. Zolimlarni do'st tutmaydigan zot qandoqmi bandalarga zulm qilsin? Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlardir ve hikmetli Kur'an'dır. Şübihesizki Allah'ın nazarida İsa'nın misali o atsız yaratılganlıktan Adem aleyhisselamның misaliga o'xshaydi. Ademni Allah ota-onasiz tuproqdan yaratdi. Ondan onunğa vujudga kel dedi-de, o vujudga keldi. İsa'ның ishi Ademning ishidan ajablanarlik emas. İsa haqidagi bu so'z Allah tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Sen shak qiluvchilardan bo'lmagan. Sen İsa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munozirlashsa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib Allohning la'nati yolg'onchilar bo'lsin deb Allohga yolvorib duo qilayli degan. Shubhisizki bu albatta rost qissasidir. Bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Agar ular iymondan yuz o'risa, ular buzg'unchilardir. Shubhisizki Allah buzg'unchilarni bilib turadi. Ey ahli kitob, faqat Allohga ibodat qilish, Allohga hech narsani sherik keltirmaslik, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaslikdek hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni tavhid aqidasiga kelinglar degan. Agar ular yuz o'risa, ya'ni buni qabul qilmasa, ey Yahudilar va Nasarlar jamoasi, bizning musulmon ekanligimizga guvoh bo'linglar. Ey ahli kitob, nima uchun İbrahim to'g'risida munozirlasizlar? İbrahimni o'zinglarning dinida deb gumon qilasizlar. Halbuki Tevrat bilan İncil İbrahimdan keyin nozil bo'ldi. So'zinglarning asossiz ekanligini tushunmamsizlar? Ey Yahudilar va Nasarlar jamoasi, sizlar shundoq kishilarsizlarki, biladigan narsanglar İsa ustida munozirlashdinglar. Endi sizlar bilmaydigan narsanglar İbrahim ve onun dini ustida nimishqa munozirlasizlar? İbrahimning ishidagi haqiqatni Allah biladi. Sizlar bilmaysizlar degan.
İbrahim Yahudimi emas, Nasarimi emas, va lekin to'g'ri dinga e'tiqod qilguvchi, Allohga bo'ysunuvchi edi. Mushriklardan emas edi. İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki İbrahimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlar bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Alloh mu'minlarning madadkoridir. Ahli kitobdan bir turkum kishilar sizlarni ozdirishni umid qiladi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Buning vaboli ularga hasilab azob qilinish bilan o'zlariga qaytadi. Lekin ular buni tuymaydi. Ey ahli kitob, Allohning oyatlarini, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onning haqligini bilib turib nimishga inkor qilasizlar? Ey ahli kitob, nima uchun haqni botilga aralashtirib etisizlar va bilib turib haqni, ya'ni Muhammad alayhissalomning kitoblaringlardagi sifatini yo'shirsizlar? Ahli kitobdan bir turkumi mu'minlarga nozil qilingan vahiyga atdiganda iymon etinglar, kashqurlig'i yenib elinglar. Shunda qilsanglar, ular iymonidan qaytishi mumkin. Faqat sizlarning dininglarga ergashganlarga ishoninglar dedi. Ey Muhammad, aytqinki, to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Yahudilar bir-biriga aytdi. Birasiga sizlarga berilganga o'xshash vahiy berilishdan yoki ularning, ya'ni musulmonlarning qiyomat kuni Parvardigoringlarning dargohida sizlar bilan munozirlashishdan, ya'ni munozirlashib sizlarni yengib qo'yishdan qo'rqsanglar, faqat dininglarga ergashgan odamlarga ishoninglar. Ey Muhammad, aytqinki, fazli karam, ya'ni payg'ambarlik Allohning ilkididir. Alloh uni xohlagan kishiga beradi. Allohning fazli kengdir. Alloh hammani bilguvchidir. Alloh rahmatini o'zi xohlagan kishiga xos qiladi. Alloh ulug' fazl egasidir. Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningga ko'p mol omonat qo'ysangmi, sana uni qaytarib beradi. Ulardan yana ba'zi kishilar borki, uningga 1 dinar omonat qo'ysangmi, uning beshida turmog'icha uni sana qaytarib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular ummiylarning meliga xiyonat qilsak, bizga gunoh bo'lmaydi, ya'ni bizning dinimizda bo'lmaganlarning mollari bizga harom emas deydi. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Undaq emas, ya'ni ular boshqa dinliklarga zulm qilsa gunoh bo'ladi. Ahdiga vafo qilgan va gunohdan saqlanganlar Alloh do'st tutgan kishilardir. Chunki Alloh taqvodorlarni haqiqatan do'st tutadi. Allohga bergan ahdini va qasminglarni ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erishamaydi. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular qattiq azobga qoladi. Ulardan, ya'ni Yahudilardan bir turkumi kitobda bo'lmagan narsalarni sizlarning kitobda bor ekan deb o'ylashinglar uchun tillarini egir-bugir qilib o'qiydi va uni Alloh tarafidan nozil bo'lgan deydi. Halbuki u Alloh tarafidan nozil bo'lgan emas. Ular bilib turib Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi. Biror insonga Alloh kitobni, hikmatni, payg'ambarlikni bergandan keyin uning kishilarga Allohni qo'yib menga banda bo'linglar deyishi loyiq bo'lmaydi. Ya'ni payg'ambardan bunday gapning sodir bo'lishini tasavvur qilib bo'lmaydi. Va lekin u kitobni o'rganganliginglar va o'qiganliginglar uchun Rabbani bo'linglar deydi. Shuningdek uning farishtalarni va payg'ambarlarni rab qilishinglarga buyurishi loyiq bo'lmaydi. Musulmon bo'lganinglardan keyin payg'ambaringlar sizlarni kufrga buyurumdi. O'z vaqtida Alloh payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni e'tirof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Alloh bu ahdini iqro, ya'ni e'tirof qildinglarmi? Shuning bilan bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular e'tirof qildik dedi. Alloh o'zinglarning va tavallaringlarning e'tirof qilganligiga guvoh bo'linglar. Men sizlar bilan birga guvoh bo'lg'uchilardandirman dedi. Kimki shuningdan keyin yuz o'risa, ya'ni ahdini buzsa, ular Allohning itoatidan chiquvchilardir. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasorilar Allohning dinidan
ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilamdi? Halbuki osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa, ular qiyomat kuni Alloh tarafiga qaytariladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilinganga, ya'ni Qur'onga, İbrahimga, İsmailga, İshaqqa, Yaqubga va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musaga berilganga, ya'ni Tavratga, İsa'ga berilganga, ya'ni Injilga va payg'ambarlarga Parvardigori tarafidan berilganga, ya'ni kitoblarga iymon etdik. Ularning hech birini ayirib o'tmaymiz, ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilmaymiz. Biz Allohga bo'ysunuvchilarmiz. Kimki islomdan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. Iymon etgandan, payg'ambarlarning haq ekanligi shohid bo'lgandan va o'zlariga ro'shan dalillar kelgandan keyin kofir bo'lgan qavmni Alloh qandoqmi hidoyat qilsin? Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Allohning, farishtalarning va insonlarning hammasining la'natiga uchrash ularga berilgan jazodir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ulardan azob yengiltilmaydi, kechiktirilmaydi. Faqat tavba qilganlar va buzuq amallarni tuzatganlar buningdan mustasno. Alloh mag'firat qiluvchidir va mehribondir. Shubhisizki, iymon etgandan keyin kofir bo'lganlar, ondan kufrni texmi oshirganlarning tavbasi hargizmi qabul qilinmaydi. Ana shular gumrohlardir. Shubhisizki, kofir bo'lib kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya ba'zimi qabul qilinmaydi. Ana shular qattiq azobga qoladi. Ularni Allohning azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor bo'lmaydi. Yaxshi ko'rgan narsalaringlardan sarf qilmoqcha hargiz yaxshilikqa erishamaysiz. Allohning yo'lida nimani sarf qilsanglar, Alloh uni bilib turguchidir. Tavrat nozil qilinishdan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilingan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shi va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Shuningdan keyin, yana ro'shan dalil maydoniga kelgandan keyin, kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. Islom dinidan iborat Ibrohimning to'g'ri diniga ergishinglar. U yana Ibrohim mushriklardan emas edi. Haqiqatan insonlarga ibodat qilish uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Uningda ochiq alomatlar borki, maqomi Ibrohim shularning biri. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Qodir bo'la olgan kishilarning Alloh uchun Ka'bani ziyorat qilishi ularga farz qilindi. Kimki inkor qiladigan, ya'ni hajni tark etadigan, ziyni o'ziga. Shubhisizki, Alloh ahli jahondan, ya'ni ularning ibodatidan behojatdir. Ey Muhammad, aytqinki, ey ahli kitob, nima uchun Allohning oyatlarini inkor qilsizlar? Vaholanki Alloh qilmishinglarga shohiddir. Ey Muhammad, aytqinki, ey ahli kitob, islom dinining haq ekanligiga shohid bo'lib turib, nima uchun Allohning yo'lini egir ko'rsatishni qaslab, mu'minlarni uningdan to'ssizlar? Alloh qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ey mu'minlar, agar ahli kitobdan bir firqaga itoat qilsanglar, mu'min bo'lganinglardan keyin ular sizlarni kofir qilib qo'yadi. Sizlarga Allohning oyatlari o'qilayotgan va oranglarda Allohning payg'ambari hayot turgan tursa, qandoqmi kofir bo'lasizlar? Kimki Allohga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishidi ekan, u to'g'ri yo'lga yetaklangan bo'ladi. Ey mu'minlar, Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilinglar. Faqat musulmonlik holatinglar bilan vafot bo'linglar. Hammanglar Allohning arg'amchisiga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishinglar. Ayrilmanglar. Ya'ni sizlardan ilgirki yahudilar va nasorilar ixtilof qilishgandek dinda ixtilof qilishmanglar. Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar.
Allah dilinglarni birlashtirdi. Allohning ne'mati bilan o'zaro qarindosh bo'ldinglar. Sizlar do'zax cho'qurining girvigida edinglar. Allah sizlarni islom orqali uningdan qutqizdi. Sizlarning hidoyat tepishinglar uchun Allah oyatlarini sizlarga shundoq bayon qiladi. Sizlarning oranglarda xayrlik ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlarni ma'ni qiladigan bir jamoa bo'lsin. Ana shular maqsadiga erishguvchilardir. Ro'shan dalillar kelgandan keyin ayrilib ketishgan va ixtilof qilishgan kishilar, ya'ni yahudilar va nasaralardek bo'lmanglar. Ana shular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar oqiradi, ba'zi yuzlar qorayadi. Yüzü qarayğanlarga farishtalar aytadiki, iymon etqininglardan keyin kofir bo'ldinglarmi? Kofir bo'lganliginglar uchun azobni tetinglar. Yüzü oqarganlar Allohning rahmatida, ya'ni jannatda bo'ladi. Ular uningda mangu qoladi. Bu Allohning oyatlaridandir. Ularni ey Muhammad, sana haqiqati bilan o'qib beramiz. Alloh jahon ahliga zulm qilishni xohlamaydi. Osmonlar va zimindagi shaylar Allohning mulki, maxluqoti va bandlardir. Hamma ishlar Allohga qaytariladi. Ey Muhammad ummati, sizlar insonlarning manfaati uchun o'ttirg'i chiqarilgan, yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sadigan, Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar. Agar ahli kitob iymon etsa, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilgan vahiyga ishonsa, ular uchun dunyo oxiratda albatta yaxshi bo'ladi. Ularning ichida mu'minlarmi bor, ularning to'lisi fosiqlardir. Ular sizlarga azor berishdan boshqa hech qanday ziyon zahmat yetkazolmaydi. Agar sizlar bilan urushsa, sizlarga orqasini qilib qochadi. Ondan ularga yordam berilmaydi. Ularning qayerda bo'lsin, Allohning va insonlarning himoyasida bo'lganlardan boshqalari xorliqib ketib qoldi. Allohning g'azabiga uchirdi. Muhtojlikqa cho'mdi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari va payg'ambarlarni nohaq o'ltirganliklari uchundir. Ularning Allohning farmonidan chiqib ketganliklari va Allohning cheklamasidan eshib ketganliklari uchundir. Ular bir xil emas. Ahli kitobdan kechalari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa bor. Ular Allohga va oxirat kuniga ishonadi. Yaxshi ishlarga buyuradi, yomon ishlardan to'sadi. Xayrlik ishlarni qilishga oldiraydi. Ana shular yaxshilardandir. Ular har qanday yaxshilikni qilsin, u bekor ketmaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi. Shubhisizki, kofirlarning bolalari Allohning azobi oldida hargiz hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ular do'zax ahlidir, do'zaxda mangu qoladi. Ularning bu dunyoda riyo qilib bergan sadiqalari o'zlariga zulm qilgan bir qavmning ziroatiga tegib, uni nobud qilayotgan sovuq shamolga o'xshaydi. Egalarining gunohlari tufaylidan nobud qilingan bu ziroatga o'xshash, Alloh ularning yaxshi amallarini barbod qiladi. Ularga Alloh zulm qilmadi, va lekin ular o'zlariga zulm qildi. Ey mu'minlar, o'zinglardan bo'lmaganlarni sirdosh qilib olmanglar. Ular sizlarga buzg'unchilik qilishda bo'shanglik qilib qolmaydi. Ular sizlarning mushaqqat qilishinglarni orzu qiladi. Ularning dushmanligi eg'izlardan ma'lum bo'lib turadi. Ularning dillarida yo'shirgan dushmanligi texmi cho'ngdir. Shubhisizki, agar tushundigan bo'lsanglar, sizlarga nurg'un oyatlarni bayon qildik. Ey mu'minlar jamoasi, sizlar ularni do'st tutsizlar. Ular sizlarni do'st tutmaydi. Sizlarga bo'lgan dushmanligini yo'shirin tutadi. Sizlar hamma samoviy kitobga ishinisizlar, shundoq turg'iliq ular sizlarni o'sh ko'rdi. Ular sizlar bilan uchrashganda iymon etdik deydi. O'zlari yolg'iz qolganda sizlarga bo'lgan achchig'idan barmoqlarini tishlaydi. Ey Muhammad, aytqinki, achchig'inglar bilan o'linglar. Ya'ni Alloh o'lganinglarga qadar achchig'inglarni davomlashtirsin. Alloh haqiqatan dillardikini bilguvchidir. Agar sizlarga kengchilik, mo'lchilik, nusrat, g'animat qatorliq biror yaxshilik yetsa, ular buningdan qayg'uradi. Agar sizlarga eg'irchilik, qahatchilik va mag'lubiyat qatorliq biror yomonlik yetsa, ular buningdan xushal bo'ladi.
Agar sizlar ularning arziyatiga sabr qilsanglar va so'zinglarda, harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, ularning helisi sizlarga qilchi ziyon yetkazmaydi. Alloh ularning qilmishlarini haqiqatan to'liq bilguchidir. Ey Muhammad, o'z vaqtida sen aytganda uyingdan Uhudga chiqib mu'minlarni urush safariga otlantirding. Alloh so'zinglarni anglab turg'uchidir, ahvolinglarni bilib turg'uchidir. O'z vaqtida sizlardan ikki guruh ojizlik ko'rsatmoqchi, ya'ni qo'rqib urush maydonidan qaytmoqchi bo'ldi. Alloh ularning madadkori edi. Mu'minlar jimi ahvoli va jimi ishlarda Allohga tavakkul qilsin. Alloh sizlarga Badrda nusrat ato qildi. Holbuki sizlar kuchsiz edinglar, soninglar va qurolinglar oz edi. Allohning sizlarga bergan nusratiga shukr qilish yuzidan Allohdan qo'rqinglar. Ey Muhammad, o'z vaqtida sen mu'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa yana yetmamdi deydi. Shundoq u yetidi. Agar jangda sabr qilsanglar, Allohdan qo'rqib, amriga itoat qilsanglar, dushman darhol hujum qilib kelganda, Parvardigoringlar sizlarga 5000 nishonliq farishta bilan yordam beradi. Alloh uni, ya'ni farishtalar orqali yordam berishni faqat sizlarga xush xabar bo'lsin va dilinglar shuning bilan xotirjam bo'lsin, shuning bilan dushmanning sonining ko'pligidan qo'rqmasin deb qildi. Yordam faqat g'olib, hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidandir. Allohning yordami kofirlarning bir turkumini halok qilish uchun yoki ularni rasvo qilib, ularning umidsiz holda mag'lub bo'lishlari uchundir. Ey Muhammad, hech ish sening ixtiyoringda emas. Alloh ya ularning musulmon bo'lsa tavbasini qabul qiladi, ya ular zolim bo'lganligi uchun kufrda chang tursa ularni azobga duchor qiladi. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohning mulkidir. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Alloh mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ey mu'minlar, jazonini qatma-qat oshirib yemanglar. Maqsadinglarga erishish uchun Allohdan nahiy qilgan ishlarni tark etib qo'yinglar. Kofirlar uchun tayyorlangan do'zaxdan, ya'ni do'zaxga kirishga sabab bo'ladigan yomon ishlardan saqlaninglar. Sizlarga rahmat qilinish uchun Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Parvardigoringlarning mag'firatiga va taqvodorlar uchun tayyorlangan kengligi osmon ziminchi keladigan jannatga oldiringlar. Taqvodorlar kengchilikdimi, qisqinchilikdimi Alloh yo'lida pul mol sarf qiladiganlar. O'ch ilishga qodir turug'liq ochchig'ini yutadiganlar. Yomonlik qilgan yoki bo'zaq qilgan kishilarni kechiradiganlardir. Alloh yaxshilik qiluvchilarni do'st tutadi. Taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlar uchun mag'firat talab qiladi. Gunohni kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Ular qilmishlarini bilib turib davomlashtirmaydi. Ularning, ya'ni yuqorqi xislatlarga ega kishilarning mukofoti Parvardigori tarafidan bo'lgan mag'firat va ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardir. Bu yerda ular mangu qoladi. Yaxshi ish qiluvchilarning erishadigan savobi nima degan yaxshi? Sizlardan ilgari nurg'un ummatlar kelib ketdi. Yer yuzida sayr qilinglar. Haqni yolg'onga chiqarganlarning oqibatining qanday bo'lganligiga qaranglar. Bu Qur'on butkul insonlarga bayondir. Taqvodorlarga to'g'ri yo'l ko'rsatuvchidir va vaz-nasihatdir. Jihaddan bo'shib qolmanglar. Shahid bo'lganlar uchun qayg'urmanglar. Agar mu'min bo'lsanglar, ustunlik qozonasizlar. Agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlaringlarga Badr jangida o'xshashli shikastlik yetdi. Bu kunlarni insonlar orasida aylantirib turamiz. Ya'ni g'albani hamisha bir farqiga qilmay, bir kuni bir farqida, bir kuni bir farqida qilamiz. U Allohning haqiqiy mu'minlarni munofiqlardan ayirishi uchundir. Sizlarni shahidlardan qilish uchundir. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Mu'minlarni ularga yetgan musibat orqali pokilish uchundir. Kofirlarni yo'q qilish uchundir. Ey mu'minlar jamoasi, Alloh sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihadning jafo mushaqqatlariga chidag'uvchilarni bilmay, yana ayirmay turib,
Faqat og'zinglarda iymon etdik deyish bilanlar jannatga kirishni o'ylamsizlar? Sizlar o'lim ya'ni dushman bilan uchrashishdan ilgari uni arzu qilatdinglar. Mana buni o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tarafidan o'ldirilgan. U vafot bo'lsa yoki o'ldirilsa, orqanglarga yenib olamsizlar? Ya'ni iymondan yenib murtad bo'lamsizlar? Kimki orqasiga yenib oladi ekan, u Allohga qilchi ziyo yetkazolmaydi. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlaydi. Hech kishi Allohning iznisiz o'lmaydi. Allah her adamның ajalini pütüvetken. Yani adamның ömrünü korkunçaqlıq uzartanmaydı, batırlıq qısqartanmaydı. Kimki dünya savabını közlese, onunğa dünyanın savabını berimiz. Onun ahiretligidən nesiyösü olmaydı. Kimki ahiretinin savabını közlese, onunğa ahiretinin savabını berimiz. Şükür qavuşçılarını mukafotlaymiz. Nurgun peygamberler bilen köplügen Xudoko'y o'limalar birlikte jang qildi. Ular Allah yolda yetken külpetlerden ruhsuzlanmadı. Boşaşmadı, baş egmedi. Allah özünün yolunda duş kelgan qiyinchiliklarga chidashlik berguvchilarni do'st tutadi. Ularning so'zi faqat Parvardigorimiz gunohlarimizni, ishimizda chekdan oshganligimizni mag'firat qilgan, qadamlarimizni mustahkam qilgan va kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin degandan boshqa bo'lmadi. Allah ularga dunyoning savobini ve ahiretinin en yaxshi mukofotini, yani cennet ve onun nimetlerini ata qildi. Allah yaxshilik qiluvchilarni do'st tutadi. Ey mu'minlar, agar sizlar kofirlarga itoat qilsanglar, ular sizlarni orqanglarga, yani kufrga yandirdi. Shuning bilan ziyon tortib qolasizlar. Undaq emas. Yani ular sizlarning itoat qiladigan madadkoringlar emas. Allah sizlarning madadkoringlardir. Uningga itoat qilinglar. O yardım qiluvchilarning eng yaxshisidir. Allah ilohligi haqida hech bir dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik qilganliklari uchun kofirlarning dillariga qo'rqinch solamiz. Ularning boradigan joyi do'zaxdir. Zolimlarning joyi haqiqatan yomon joydir. Allah sizlarga qilgan dushmaninglarga qarshi nusrat ato qilishdan iborat va'dasida turdi. Allah'ın izni bilen ularni qirib Allah sizlar yoqtiradigan g'albini ko'rsatgandan keyin zaiflashib qoldinglar. Payg'ambarning amri to'g'risida janjallashtinglar. Payg'ambarning amriga bo'ysunmadinglar. Ba'zilaringlar dunyoni ko'zladinglar, ba'zilaringlar oxiratni ko'zladinglar. Ondan Allah sinash uchun sizlarni dushmandan qaytirdi, yana sizlarni g'albidan mag'lubiyatga yuzlantirdi va sizlarni haqiqatan afv qildi. Allah mu'minlarga mag'firat qiluvchidir. Öz vaqtida payg'ambar, ey Allah'ның bandaları, mening tarafimga kelinglar, men Rasulullohdirman. Kimki jihad maydoniga qaytsa, o jannatga kiradi deb orqanglardan sizlarni chaqirib turadi. Sizlar hech kimga qaramay qochatdinglar. Uningdan keyin qo'linglardan ketgan narsaga, beshinglarga yetgan musibatga qayg'urmasliginglar uchun Allah sizlarga g'am ustiga g'am berdi. Ya'ni sizlarni g'animatdan mahrum qilganning ustiga mag'lubiyat bilan jazoladi. Allah qilmishinglardan xabardordir. G'amdan keyin Allah sizlarga aminlik tushirib berdi. Sizlarning bir qisminglarni, ya'ni haqiqiy mu'minlarni mugdak bosdi. Bir qisminglar, ya'ni munofiqlar o'zlari bilan bo'lib ketdi. Ya'ni kuffarlar qayta hujum qilamo deb jon qayg'usi bilan bo'lib ketdi. Bular jahiliyat davri kishilariga o'xshash Allohga qarta noto'g'ri gumonlarda bo'ldi. Ular bizga Allah va'da qilgan g'albadan nasibi bormi deydi. Aytganki, hamma ish haqiqatan Allohning ilkida. Ular sana oshkor qilmaydigan narsalarni o'z ichida yushiradi. Ular agar bizga g'albadan ozroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ldirilmaydiq deydi. Ey Muhammad, aytganki, agar sizlar o'ldiringlarda bo'lgan taqdirdami, oranglardagi o'ldirilishi putib etilgan kishilar cho'qim o'zlarining o'ladigan joylariga berishidi. Yani Allah'ın qazosidan qechib qutulg'ili bo'lmaydi. Allah'ın bunda qilishi ko'ngillardagilarni sinash va qalbinglardagi narsalarni poklash uchundir. Allah ko'ngillardagilarni yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin bilguvchidir.
İki qo'shin, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar bir-biri bilan uchrashgan kunda, ishchanlardagi jangdan haqiqatan yuz o'rgan kishilarni ba'zi qilmishlari tufaylidan shayton tiyildirishga urindi. Allah haqiqatan ularni afo qildi. Allah haqiqatan mag'firat qiluvchidir, nihoyat halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Ey mu'minlar, safarga chiqqan yoki g'azotga chiqqan qarindoshlari haqida ular yenimizda bo'lganda o'lmaydi va o'ltirilmaydi degan kofirlarga o'xshash bo'lmanglar. Allah buni ularning dillarida hasrat qilsin. Allah tirildirdi va o'ltirdi. Ularning g'azotga chiqmasligi ularni o'limdan qutuldirolmaydi. Allah qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Shubhisizki, agar sizlar Allah yo'lida, ya'ni g'azotda o'ltirilsanglar yoki g'azotga ketib berib o'z ajlinglar bilan o'lsanglar, sizlarga Allah tarafidan bo'lgan mag'firat va rahmat albatta ularning to'playdigan dunyosidan ortiqdir. Agar sizlar o'z ajlinglar bilan o'lsanglar yoki jang maydonida o'ltirilsanglar, oxiratda cho'qim Allohning dargohiga to'plansizlar. Allah sizlarni amalinglarga qarab mukofotlaydi. Allah'ның rahmeti bilan sen ularga muloyim bo'lding. Agar qo'pol, bag'ir qattiq bo'lgan bo'lsang, ular cho'rangdan tarqab ketadi. Ularni afv qilgin. Ular uchun mag'firat tilegin. İşte ular bilan kengashgandan keyin bir ishga bel bog'lasang, Allohga tavakkul qilgin. Allah haqiqatan tavakkul qiluvchilarni do'st tutadi. Agar Allah sizlarga yordam bersa, sizlarni hech kishi yengolmaydi. Agar Allah sizlarga yordamini tark etsa, Allohdan boshqa sizlarga kim yordam beradi? Mu'minlar yolg'iz Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni hamma ishini Allohga topshirsin. Hech qanday bir payg'ambar g'animatga xiyonat qilmaydi. Kimki g'animatga xiyonat qiladi ekan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsasi bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsasi gejgisiga ortilgan holda keladi. Ondan her kişinin qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshiliklarning savobini kamaytib etib, osiylarning jazosini oshirib etib zulm qilinmaydi. Allohning roziligini izlagan kishi Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishiga o'xshamdi. Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishining boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nima degan yomon joy. Allohning dargohida ularning darajasi turli bo'ladi. Allah ularning qilmishlarini ko'rib turg'uchidir. Allah mu'minlarga Allohning oyatlarini tilovat qiladigan, ularni gunohlardan pok qiladigan, ularga kitobni va hikmatni, ya'ni Qur'on va sunnatni o'rgatadigan o'zlaridan bo'lgan bir payg'ambar avatib, ularga cho'ng ihson qildi. Albuki ular burun ochiq gumrohlikda edi. Sizlarga yetgan musibat, sizlarga dushmanga yetkazgan musibatning yerimiga teng keladigan tursa, ya'ni Uhud g'azotida sizlardan 70 kishi shahid bo'lgan tursa, Badr g'azotida bo'lsa mushriklardan 70 kishini o'ltirgan, 70 kishini asir olgan tursanglar, sizlar yana bu musibat qayerdan keldi dedinglar. Aytqinki, o sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganinglar va g'animatga hiris bo'lganliginglardan bo'ldi. Allah haqiqatan her narsaga qodirdir. İki qo'shin uchrashgan kunda, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar to'qinishgan Uhud jangida sizlarga kelgan musibat Allohning irodasi bilan kelgandir. Bu haqiqiy mu'minlarni bilish, ya'ni ayirish uchundir. Va munofiqlarni bilish, ya'ni ayirish uchundirki, ularga kelinglar, Alloh yo'lida urush qilinglar yoki o'zinglarni qo'g'danglar deyilsa, ular urushdan xabar topgan bo'lsak, albatta sizlarga ergashatdik, ya'ni sizlar bilan bir safda turib urush qilatdik dedi. O kunda ular iymonga qaraganda kufrga yaqin bo'ldi. Ular ko'ngillarida yo'q narsalarni eg'izlarida dedi. Ya'ni munofiqlik bilan mushriklikni Alloh obdan biladi. Bu ya'ni Allohning urushga chiqishini xohlamagan munofiqlarni ayirishi uchundirki, ular o'ylarda o'ltirib qarindoshlariga, agar ular ya'ni mu'minlar bizga bo'ysungan bo'lsa, ya'ni nasihatimizni anglab urushdan qaytgan bo'lsa, o'ltirilmaydi dedi. Ey mu'minlar, bu munofiqlarga aytqinki, agar urushga chiqmaslik o'limdan qutuldiradigan bo'lsa, o'limni o'zinglardan dafi qilib beqinglar. Agar da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib, Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilinadi. Ya'ni jannatning ne'matlaridan atdigan oqshomda mangulik rizqlantirilib turadi.
Ular Allah'ның özleriga bergan fazilidan xursanddir. Özlərinin arkasından texi yetib kelmagan, yani şehit bo'lmay tirik qolgan qarindoshlarga oxiratda ne qo'rqinch, dunyodan ayrilganligiga ne qayg'u yo'q ekanligi bilan xushxabar berishini tilaydi. Ular Allah tarafidan berilgan ne'mat va fazilni, mu'minlarning ajrini Allohning bekor qilib etmaydiganligi bilan xushxabar berishni tilaydi. Uhud g'azotida yaralangandan keyin Allohning va payg'ambarning chaqirig'iga ovoz qo'shganlar, ular yana mu'minlardan yaxshi amallarni qilganlar va taqvodorlik qilganlar cho'ng savobga erishdi. Mushriklar tarafdori bo'lgan odamlar ularga shak shubhisizki, kishilar yana Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin to'pladi, ulardan qo'rqinglar dedi. Bu so'z ularning iymonini kuchaytirdi. Ular bizga Alloh kifoya, Alloh nima degan yaxshi homiy dedi. Ular Allah'ның ne'mati va fazli bilan qaytib keldi. Hech qanday ziyon zahmatga uchirmadi. Ular Allah'ның roziligini izladi. Allah ulug' fazil egasidir. Ana shu shayton o'z do'stlarini, ya'ni kuffarlarni qo'rqitdi. Agar mu'min bo'lsanglar, ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Ey Muhammad, kufrga o'zlarini ataganlar, ya'ni so'zlari va harakatlari bilan kufrga shapashlaydigan munofiqlar seni g'amkin qilmasin. Ular haqiqatan kufr bilan Allohga qilchi ziyon yetkazmaydi. Allah oxiratda ularga savobdan hech bir nasiba bermaslikni xohlaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Iymonini kufrga tegishganlar, ya'ni mazkur munofiqlar kufr bilan Allohga qilchi ziyon yetkazmaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Kafirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrini uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimiz va ajlini kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchundir. Ular oxiratda xorqig'uvchi azobga duchor bo'ladi. Alloh yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mu'mindan ayirmag'icha mu'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi petinglarga qo'ymaydi. Allah sizlarni g'aybdan xabardor qilmaydi, va lekin Alloh payg'ambarlardan qolganini tanlab, uningga Muhammad alayhisalomga munofiqlarning holini bildirgandek g'aybni bildirdi. Allohga va uning payg'ambarlariga iymon etganlar, agar sizlar iymon etsanglar va Parvardigoringlardan qo'rqsanglar, cho'ng savobga erishsizlar. Alloh o'z fazlidan bergan narsalarga bexillik qiladiganlar bexilligini o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amalda bu ular uchun ziyonliqdir. Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kuni ularning bo'yniga taqoq qilib selinadi. Osmonlarning va yerning merosi Allohningdir. Ya'ni koinotdagi hamma narsa Allohning mulki bo'lib, ular fani bo'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytadi. Alloh qilgan amallaringlardan xabardordir. Alloh haqiqatan faqir, biz bo'lsak boy degan kishilar, ya'ni Yahudilarning so'zini Alloh haqiqatan angladi. Ularning so'zlarini va payg'ambarlarni naq o'ltirganliklarini xotirlab qo'yamiz. Ya'ni nomi amaliga muakkal farishtalarga buni ularning nomi amaliga yezishni buyuramiz. Hamda oxiratda farishtalar tili orqali kuydirguchi azobni tetinglar deymiz. Bu sizlarning qilmishinglar tufaylidandir. Allah bandalarga zulm qilguvchi emasdir. Ular Tavratda Allah bizni osmondan tushgan otash yeb ketadigan bir qurbonlik keltirmagicha haqiqatan hech bir payg'ambarga iymon keltirmaslikka buyurdi dedi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlarga mo'jizalar keldi va sizlar aytgan mo'jiza bilan haqiqatan nurg'un payg'ambar keldi. Agar sizlar da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, ularni nimishga o'ltirdinglar? Ey Muhammad, ular seni yolg'onga chiqargan bo'z qayg'urib ketmagan. Senden ilgiri o'tgan mo'jizalarni, kitoblarni, ya'ni Ibrohim alayhissalomga nozil qilingan sahifalarga o'xshash samoviy kitoblarni va nurliq kitobni, ya'ni Tavrat, Injilga o'xshashlarni olib kelgan nurg'un payg'ambarlarmi yolg'onga chiqarilgan edi. Har bir jon egasi o'limning ta'mini tetig'uchidir. Sizlarning ajringlar, ya'ni amallaringlarning savobi qiyomat kuni jazman to'liq beriladi. Kimki dozoqdan yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi. Dunyo tirikchiligi faqat aldaydigan narsalardan iboratdir. Ya'ni aldaydigan narsa bo'lib, ozg'ina bahramon bo'lgandan keyin tugaydi.
Sizlar mollaringlarda sadiqaga buyurilish va ofat yetishi bilan va jonlaringlarda qatl qilinish, asir elinish, kasal bo'lish bilan cho'qim sinilisizlar. Sizlardan ilgari kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralardan, mushriklardan cho'qim nurg'un yomon so'z anglaysizlar. Agar yuqorqi ahvollar yuz berganda savr qilsanglar, so'zinglar va harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, undaqda bu haqiqatan iroda bilan qilinishga tegishli ishlardandir. O'z vaqtida Alloh kitob berilganlar, ya'ni Yahudilardan kitobni, ya'ni kitobdagi Allohning ahkomlarini kishilarga cho'qim bayon qilib berishga va yo'shirmaslikka ahd oldi. Lekin buni ular orqasiga cho'rivatdi va uni ozg'ina badalga, ya'ni dunyoning arzimas narsasiga tegishdi. Ularning tegishib og'ini nima degan yomon? Ey Muhammad, qilgan ishlardan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ladigan, qilmagan ishlar bilan madinalashni yaxshi ko'radigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuladi deb gumon qilmagan. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Allah her narsaga qodirdir. Shubhisizki, osmonlarning va zaminning yaratılishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egilari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ular o'ri turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turadi. Osmonlarning va zaminning yaratilishi to'g'risida fikr yurgizdi. Ular aytdi: Parvardigorimiz buni bekor yaratmading. Sen paktursan, bizni do'zax azobidan saqlagin. Parvardigorimiz, sen kimniki do'zaxga kirgizdikansan, uni albatta xor qilgan bo'lasan. Zolimlarga hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Parvardigorimiz, biz haqiqatan bir chaqirg'uchining, ya'ni Muhammad alayhissalomning Rabbinglarga iymon etinglar deb iymonga chaqirganligini anglab iymon etdik. Parvardigorimiz, bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin. Yomonliklarimizni yo'qqa chiqargin. Bizni yaxshilarning qatorida qabzroq qilgin. Parvardigorimiz, bizga payg'ambarlaring orqali va'da qilgan narsani, ya'ni itoat qilganlarga xos bo'lgan jannatni bergin. Qiyomat kuni bizni rasvo qilmagin, sen haqiqatan va'dangga xiloflik qilmaysan. Ularning duosini Parvardigori ijobat qilib, men sizlardan er bo'lsin, ayol bo'lsin, har qanday bir yaxshi ish qiluvchining qilgan amalini bekor qilib etmayman. Sizlar bir-biringlardan to'ralgan dedi. Ondan hijrat qilganlar, yurtlardan haydab chiqarilganlar, mening yo'limda, ya'ni Allohning dini uchun arziyat tatganlar, urushga qatnashganlar va mening yo'limda o'ltirilganlarning gunohlarini mag'firatim va rahmatim bilan albatta yo'qqa chiqaraman. Albatta ularni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizaman. Bu ularning yaxshi amallari uchun Alloh tarafidan berilgan mukofotdir. Allohning dargohida yaxshi mukofot, ya'ni jannat bor. Kofirlarning pul, mol, obro'y, martaba izlash yuzidan shaharlarda kezib yurishlari seni oldimasin. Bu ozg'ina bahramon bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. O nima degan yomon to'shak. Parvardigoriga taqvodorlik qilgan kishilar ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardan bahramon bo'lib, u yerda mangu qoladi. Bu Alloh tarafidan bo'lgan kutib olishdir. Allohning dargohidagi narsalar, ya'ni mukofot va hurmat yaxshi bandalar uchun. Kuffarlar bahramon bo'lgan baqosi yo'q ozg'ina rohatdan ortiqdir. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavrotga va Injilga ishonadiganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Allohning oyatlarini ozg'ina badalga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartib o'tmaydi. Ularga Parvardigoringning dargohida savob beriladi. Allah haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Ey mu'minlar, toat ibodatning mushaqqatlariga va sizlarga yetgan ig'irchiliklarga sabr qilinglar. Dushmanlarga qarshi ziyoda chidamchanlik bo'linglar. Chegaralaringlarni saqlab, jihodga tayyor turinglar. Maqsadinglarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar, ya'ni uning amriga muxolifiyatchilik qilmanglar.